Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Son Kavrat Dom xizmati bilan tanishtirmoqchiman sizlarni. Ushbu profildan eng muhim kunlar uchun hamma kerakli narsalarni shunaqa nabor qilib yetib berishadi. Ona va uchun eng kerakli kiyimlar, chaqaloqning kiyimchalari, kosmetika, parfyumeriyalari, kerakli hamma narsasi va eng muhimi sifatli mana Nemetskiy firmani kosmetikalarini sotadi. Va dori darmonlar. Undan tashqari Telegram profillari orqali kirib, sizlar narx-navo, sifati va firmasi jihatidan mahsulotlarni o'zingizlar terib olishingiz mumkin. Eng muhimi hammasini qidirib, xarid qilib yurmaysizlar, shunaqa 3 ta turli